Bu mashqimiz коррекция фигуры. Коррекция фигура da mana bu yerda обтяжка bo'lib, подтянутый bo'lib, вообще biqinlarda yog'larni eritib, mana shunaqa joylarni tekis qilib beradigan narsa. Va bu qo'llarga ham, ko'kraklarga ham, bo'yin, yuz, hammasiga berib yuboradi. Chunki mana shu yerdan уже terlab ketasiz. Hozir mana bunaqa yotib turib oldik. Tirsakni qo'yamiz. Tirsakni qo'ydik. Og'ini orasi sal kattaroq ochuv. Nafas tortdim, дыхалка ni ko'tardim mana. Дыхалка mni ko'tardimda, дыхалка ko'tarilayotganda попа siqilyapti, попа siqiladi. Дыхалка ni ko'tardim, попа ni siqdim, oldiga cho'zildim. 1, 2, 3, 4, 5. Nafas chiqazib yubormaymanda. Orqaga borib yana olib kelaman. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Iloji bo'lsa, дахан ni ham cho'zinglar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kunda istagan holatda, faqat ovqatdan oldin yarim soat, bir soat oldin, просто qorin to'q bo'lishi kerak emas. Qorin och bajarilsa, hamma narsada effekt bo'ladi, lekin qorin to'q paytda effekt bo'lishi